Onajonimlar bilan choy ichishga keldik. Mana qanaqa вид ga qarab o'tiribmiz. Dengiz. Bu kun ana shunaqa havo. Baribir yaxshi havo, momo. Yaxshi uxlab turdingizmi? Ha, yaxshi, rahmat. Yaxshi turibsizmi? Yoqimli ishtaha. Ajoyib завтрак imiz bilan. Завтрак imiz bilan turib, turkcha. O'zimga tuxum qovurdirdim. O'tiribmiz. Man o'zimga bugun ham tuxumcha qovurdirdim. Bular oldilariga bir yesam kulib qaraydi. Nima biladi, nima deyishini. Tuxumchani qovurib olib. Shunaqa tuxum yeganingga nima esing keladimi, yoshligingmi? Tuxum yesam? Ha. Rosa mazza qilibsan. Mazza qilaman просто. Tuxum. Men yaxshi ko'raman tuxum yoshligimdan. Yaxshi ko'raman. Mazza qilaman, mana shu ertalab tuxum bo'lishi kerak qorovulga. Завтрак mana shunaqa. Сухой завтрак lar yoki boshqacha завтрак larni tanimayman. Tuxum degani bu завтрак degani. Tushunarli, qizim. Shunaqa. Yoqimli ishtaha. Rahmat.